Dermatit bo'ldi mol, qaytdi, yaxshi bo'lib ketdi deyapti, lekin oyoqdagi ishish hali ham bor. Ikkita kasallik kechayotgan paytda deksametazon qo'llash sal xavfliroq, molni og'ir ahvolga tushirib qo'yishi mumkin. Bu kasallik qanchadan qancha odamni yuzini ko'rsatdi, qanchadan qancha odamni qanaqaligini ko'rsatib qo'ydi desak ham bo'ladi bemalol. Molim o'ladimi, o'lmaydimi, shunisini ayting menga dedi. Aka, men o'zimni qachon o'lishimga garantiya beraman, sizning molingizga nima garantiya beraman dedim. Jag'lariga ham bez toshib ketgan. Bu kasal o'z og'riq bilan o'tadi. Kasal bo'lishidan bir hafta oldin bozordan 13 million 600 ming so'mga olgan. Endi sizlarga savol, 7 million pullaring bor. Sizlar mana shu kasal bo'lgan molni shartta ko'zni yumib ovoralarmidlaring yoki yo'qmi? O'zimga ham telefon qilib Xorazmdan akamiz so'rashdi. Aka, bitta semental bor ekan, olsam bo'ladimi yo'qmi? Kasal ekan, egasi sotaman deyapti. Yarim puliga deyishdi. Men endi aytdim, aka, tavakkal o'zingizdan, cho'ntagingizdan pul chiqarib olib turib, biz lecheniya qilsangiz, xudo xolasa samarani ko'rasiz degandim. Mana xuddi o'sha akamiz molni olishgan aka. O'zingiz qolganini tushuntirib bering. Buni hozir sizlarga gap nima haqida ketayotganini aytib o'tamiz. Bu kasaldan tuzalgan molimiz. Mana shu ko'rsangiz, mana oyog'ida qoldi yaralari. Mana shu yerda. Narigi tomondan olsangiz ham ichkari tomonda bor. Faqat harakat joyida bo'lgancha yarasi bitishi sal qiyin bo'ladi. Belidagi minorlarni ham olsangiz bo'ladi, Sanjar aka. Hozir buni nima bo'ldi, qanaqa bo'ldi, hammasini tushuntirib o'taman. Belda yarilib, yorilib, hammasi zo'r. Endi bu molni nimaga oldiga keldik, nima vaziyat bo'ldi tushuntirib o'taman. Bundan где-то bir 20 kun oldin bu mol ham o'sha stomatit kasali, og'izlari uvilib, og'zi ko'pirib yotuvdi. Tuyoqlarning orasigacha yara bo'lib, ham ikkinchi dardi bunda dermatit boshlangan. Ikkita kasallik mana shu molni organizmda kechayotganida egasi buni xullas kasal bo'lishidan bir hafta oldin bozordan 13 million 600 ming so'mga olgan. 13 million 600 ming so'mga olganda moli kasal bo'lib qolgandan keyin bitta ikkita veterinar chaqirgan, xullas bu degan bunaqa bo'lgan, bu deb xullas davolashga o'xshamagan. Men bu yomonlashda emas, davolash ishi samara bermagan. Keyin bu boshi qotib turganda mana shu hozir turgan xo'jaligimiz egasi hozir ishda ekan, egasidan so'rab kirdik, molni syomka qilib olaylik, auditoriyaga ma'lumot o'rnida deb. Egasi meni Instagramda ko'rar ekan, bu molni olgan akamiz. To'xta, shu o'zimizni bu Bo'kani hozir Yaxshivoytepa degan qishlog'i. O'zimiz Bo'kada sentrda Abduvohab degan bola bor, shu davolayapti ekan deb meni nomerim topib, unisidan telefon qildida, o'zi bunga meni o'rtog'imning moli kasal deb olib bordi. Aka, o'rtog'im moli kasal, qiynalyapti. Shuni yordam bering deb turib, o'zi borib meni olib keldida, molni ko'rsatib turib, egasiga tushuntirayotgan joyimda, aka, moli shunaqa kasal, shunaqa holatda deb aytayotgan joyimda Jamshid aka. Egasi ozgina sal qiziqqon odam ekan, menga shunday gapni aytdiki, molim o'ladimi, o'lmaydimi, shunisini ayting menga dedi. Aka, men o'zimni qachon o'lishimga garantiya beraman, sizning molingizga nima garantiya beraman dedim. Xullas, u bo'ldi, qarasam kelishib olmasa ekan, aka, mayli, men molga qaramayman dedim. O'rtog'iga aytdi, "Ol molni" dedi, "Sen sotaman" dedi. "Xohlasang so'yib yubor" dedi. "Xohlasang men agar shu bolaga ishonayotgan bo'lsang, tuzattir" dedi. O'rtog'iga o'rtog'i ham jahl qildi. Xullas, shunaqa vaziyat bo'ldi. O'rtog'i aytdi, dedi, "Nech pulga berasan" dedi. 7 millionga ol dedi. Men 5 million dedi. Shunda 13 dan ayirsa, 6 million 600 ming ziyoniga sotdi. 7 millionga olib berib yuboraman dedi. Ustiga pul qo'shib boshqa olaman dedi. O'rtog'i ko'zim oldi, baraka qildi-da, shunda 7 million so'mga olindi mana shu tana 20 kun oldin. Buzoqni puli ham emas. Buzoqni puli ham emas. Eti zo'r turibdi. Ekalasining uyini oralig'i 200 metr. Uni uyidan molni yetalab olib kelib shu molxonaga bog'ladi. Biz o'zimiz o'sha dermatitga davolash sxemamiz bo'yicha davoladik. Hammada stomatit ketyapti. Biz faqat bu yoqda bitta narsani o'zgartirdik. Deksamit degan preparatni o'rniga faqat furatsimidni ishlatdik. Chunki ikkita kasallik kechayotgan paytda deksametazon qo'llash sal xavfliroq, molni og'ir ahvolga tushirib qo'yishi mumkin. Qolgan lecheniyamiz bo'yicha bir chekkadan aytaman, panflamin qilindi bunga, askarbinka qilindi, o'sha sefifurdan qilindi, keyin dastim qilindi, keyin og'riq qoldiruvchidan diklavab qilindi. Ana o'sha preparatlar bilan molni xudo xolasa Xudoim shifosini berdi. Ikkita kasallik kechayotgan joyda kasalligidan olib chiqish nasib qildi. Mana hozir egasini o'zi xursand. Faqat kasallikdan keyingi bezlar yorilganda oyog'iga ham toshgan edi. Oyog'idagi mana o'sha chandiqlar harakat joyi bo'lgancha bitishga sal qiynalyapti. Lekin men o'sha egasi bunga yem berib boquvni boshlagan. Bir 2 oy, 3 oy yemlasa, xudo xolasa buni so'ydirib bemalol go'shtni ishlatsa bo'ladi. Zo'r.
mana shu ma'lumotni, mana shu ishimizda bo'layotgan jarayonni ko'rsatish uchun hozir shu qishloqqa, Yaxshivoytepa qishlog'iga ish bilan kelib qoldik. Uyning oldidan o'tayotib, auditoriya uchun ma'lumot o'rnida deb to'xtab, hozir shuni syomkasini sizlarga ko'rsatyapmiz. Molni holati mana axlat kelishlari zo'r. Bu yemasdan polniy yotib qolgan edi. Turg'izsa uzoq 10 minutdan keyin yotib olyapti, holi yo'q edi. Bu yog'i xudo xolasa mana o'sha bizni sxema bo'yicha davolanishi. Bundan oldingi videolarda ham o'sha stomatitni davolash bo'yicha qo'yib boryapmiz-ku. Tushadi, dermatitga ham tushadi. Faqat antibiotik farq qiladi. Agar bu yoqda ikkita kasallik kechayotgan bo'lsa, Cefifur ishlatdik. Stomatitni o'zi kechayotgan bo'lsa, Nitox 200 ishlatdik. Lekin mana shu 7 millionga sotilgan molimiz hozirgi kunda o'zini narxida, molda narxi oshishi hisobiga baribir o'zini narxidan ham balandroq. Menimcha bu 14 dan qimmat ketadi. Shunaqa. 14 million so'mdan qimmat bu. Boqib buni so'ydirishar ekan. Endi To'g'risi, o'sha yerda shunaqa vaziyat bo'ldi, egasi bu mol tuzalmaydi, baribir sotib yuboraman, oladigan odam bormi degan o'rtog'i ozgina hurmatini qilib andisha qilib turdi yonida indamay. Indamay turibdi-da, men o'zim pulim bor, olib qo'yardim. Mana shuni olib borib turib uyimda davolab olishga ham aqlim yetardi, faqat doktor davolashni o'rniga molni o'zi sotib olib ketyapti ekan degan gap bo'lmasligi uchun men veterinarmanmi, o'zim ishimni qilay deb savdosiga aralashmadim. O'rtog'ini o'zi ko'zim oldida sotib oldi. Mana o'rtog'ini uyida shu mol tuzaldi. Shu ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun mol kasal bo'lganda yoki birorta holatga tushganda qaror qabul qilishga shoshmang. Yoki o'sha dermatit bo'ladimi, stomatit bo'ladimi, Alloh shifosini bersa Allohga oson. Faqat sababini to'g'ri qilish kerak bo'ldi. Mana molning holati. Biz endi keyingi vizitga boramiz. Dorilar qani? Dorilar ki. Nima bo'lgan Abduvohid aka? Dermatit? Ha, dermatit bo'lgan. Ammo ozib ketibdi, yomon. O'zi ozg'in edi bu. O'zi ozg'inmidi? Suyab qo'yadi. Mol bozorda suyab qo'ysa turadigan mol. Shunaqaga o'xshab qopti. Davolanganmi bu? Kurs licheniyasi tugagan? Bugun oxirgi kun. Ha, bugun oxirgi kun. Prosta egasiga 3 kunlik polniy qilib berdi, 2 kunligini o'zi qilib turasiz deb tashib ketdim dorilarni. Ha. Hozir o'sha ish bilan kelganimiz uchun shu yerga o'tib, mana shuni ham bitta qilib ko'rsatib beramiz sizlarga. Yaqinroq ko'rsatinglar. Sanjar. Ie. Ishlarni ko'rib turibsizlar. Pastlarda mana ishgan mol Bo'pti, ozg'inligini yangi tortaman. unchalik sezilmayapti. Kecha ham shunaqa bo'lib qolgan ekan. Chaqatdingizmi? Yo'q, kuchli. Beraring. Kuchli, sal yaxshi bo'lib qolgan o'zi 5-kun oxirgi kunda mol tuzalish paytiga kelgan. Hozir adashmasam og'riq qoldiruvchi Cefifur qilamiz. Abduvohid aka, qaysi nima qilamiz hozir? Aqibsiz mana. Xo'p. Bu molimiz o'sha dermatit bo'lgan. 5-kurs licheniyasiga. Bugun 5-kun licheniyasi. Mendan oldin ikkita doktor kelib buni kana kasal bo'lgan degan. Keyin licheniya qilgan kana kasalga, kana kasaldan tuzalmagandan keyin aka buning sariq bo'lishi mumkin degan. Xullas, ehtimoliy nima deydi fikrlar bilan licheniya qilgan. Lekin bu mol dermatit mana ko'rib turibsiz. Keyin akam uka shunaqa deganda molni kelib ko'rdik, dermatitligi. Ishib yotdi bu oyoqlari ishib. Faqat bunga hozir licheniyalarni qildik, o'sha dermatit bo'yicha. Bunga diklavab ishlatmadingizmi degandiga mana Flunex ishlatdim bunga. Chunki buni o'pkasida ham yallig'lanish kuchliligiga Flunex o'sha nafas yo'lidagi yallig'lanishga ham yaxshi kirib boradi. Ham og'riq qoldiradi, ham mana Flunexdan hozir yana 5-kun licheniyasini qilamiz. Lekin mol ushlang. Flunex bilan Cefifur qilamizmi bugun? Dastim. Ha, dastim qilamiz. Ha. Ya'ni og'riq qoldirib, moldagi og'rig'ini qoldirib, immunitetni ko'tarish, ya'ni kasallikdan tezroq chiqarish maqsadida dastim qilamiz ekan. Aka, bu molni semirtirish iloji bormi? Kasallikdan chiqib olsa. Chunki bilmadim, holati. Temir yo'q ichida. Yo'q, oshqozon toza, metallga tekshirganmiz. Mol o'zi avvaldan eti past bo'lgan, kasallik hisobiga baribir yana og'zida. Buni hozir yaxshi ovqat yeyolmayotganini egasini o'ziga ham tushuntirganman. Ko'rsatishingiz mumkin. Jag'lariga ham bez toshib ketgan. Bu kasal o'z og'riq bilan o'tadi. Ozuqa yeyish uchun tomoqlarning tagiga ham toshgan. Yana bitta menga qarang.
hayvonda jag' sohasiga toshganda ovqat yeyolmasligini ishtaha bo'ladi, ko'p yeyolmaydi, ozgina yeyib to'xtab qoladi. Sababi bu bez toshganda hayvonda butun og'riq o'tadi badanda qaqshab. Jag'iga toshgandan keyin 2 barobar, chunki og'izni ochib yopishga jag'da muskul qatnashadimi? O'sha muskul ustida bez toshib yotibdi, shuni hisobiga og'izni ochib yopganda og'riq bo'lishini hisobiga ko'p yeyolmaydi. Ozgina yeydi, to'xtaydi. Xullas hayvon kasalliklardan o'tib, og'riqlar qolgandan keyin sekin-sekinlik ishtaha tiklanadi. Eti masalasi bo'yicha eti o'zi pastroq edi, kasallik hisobiga yana oz edi. Lekin hayvon o'lmadi. Endi mana shu dermatit bo'yicha bitta savolim bor, chunki o'zimga telefon qilib so'rashyapti. Dermatit bo'ldi mol, qaytdi, yaxshi bo'lib ketdi deyapti, lekin oyoqdagi ishish hali ham bor. Qaytmayapti ishi deyapti. Shu o'rinda aytaman, badandagi shishdan ko'ra oyoqdagi shishlar, bu o'sha kun oyog'i mana nisbatan bor hali ham. Mana nisbatan bor, lekin dumaloq bo'lib yotuvdi. Oyoqdagi shish bo'ladigan bo'lsa, birdan qaytmaydi, chunki oyoqdagisi og'irroq, shishi qaytishi qiyin. Bundan oldingi videoda ko'rdingiz, hozir ko'rsatdim, bundan oldingi videoda g'unajinniki oyog'idan ishib ketdi oyog'i. Bir 3 ta oyoq keladigan darajada yurolmay qoldi mol. Uniki mana 20 kun deganda endi qaytyapti. 20 kun deganda qaytyapti. 20 kun deganda, buniki lekin u darajada xavfli emas. Orqa oyoqda mana shuni o'zdaydi. Mana og'riq bor lekin mana. Shular sekin-sekinlik, oyoqdagi shishlar juda sekin qaytadi. Antibiotik unaqa narsa qilish kerak emas. Buni aytyapsizmi? Mana yoqlariga ham shish bergan. Qilingan lichinani hisobiga, mana tush taglariga ham nima qilibdi. Oldi yoqlarda ham, bu yoqlarda ham bor, lekin unaqa kuchli emas. Lekin mana ko'pchilik aytadi, lichina qilishni boshlagandan keyin molda badani bez ko'payib ketdi deydi. Shunga bitta joy aytaman, o'zimiz ham kasal bo'lsak, shamollab qolsak, antibiotik olamiz va tabletka ichamiz. Kasalimiz bir ko'tarilib, keyin davolanadi. Bunga ham lichina qilinishni boshlaganda kasallik bir qo'zg'aydi organizmdan ko'chadi, keyin u davolanish formasiga o'tadi. Bu mana o'sha kuni bezi bunaqa ko'p emas edi. Jag'ida, bo'yinlarida bitta ikkita bor edi. Lichinani boshlaganimizdan keyin biqinlariga, qorin tagiga toshdi. Bu endi sekin-sekinlik bilan hayvon bu kasallikdan chiqib boradi. Zo'r. Ha, Flunex qildik. Endi Dastim immunitetni ko'tarib, kasallikdan tezroq chiqarish maqsadida. Hozir og'riq qoldiruvchi qilgan ekan, ikkinchisiga Dastim. Bu ham o'sha temperatura hisobiga ozgina qiynalgan, ko'p qilish mumkin emas. Eti pastligining hisobiga 5 ml. Bu kasallik qanchadan qancha odamni yuzini ko'rsatdi, qanchadan qancha odamni qanaqaligini ko'rsatib qo'ydi desak ham bo'ladi bemalol. Chunki o'zimiz bu holatda bo'ldik. Alamzadani ustida video ham chiqarmoqchi bo'ldik. Xorazmdan kelgandan keyin keng deb Abduhof akam ikkalamiz kelishib video chiqarmadik. Sababi biz orqamizdan keyin Xorazmdan kelgandan keyin chaynalganlar ham bo'ldi, boshqa qilganlar ham bo'ldi. Alamimni ustida bitta gapirib olay aka. Eng qizig'i haligacha aytamiz. Biz o'sha yerda, o'sha hududda yurganimizda o'sha gaplarni ayta olmagan, o'sha narsani yoza olmagan, gap chayna olmaganlar kelganimizdan bilgandan keyin biz bu yoqda Toshkentda video chiqaryapmiz, uydaligimiz bilib turib, sraz kommentga kirib turib, qo'ygan videolarimizga negativ yozishni boshladi. Agar shu darajada aqllaring butun bo'lsa, biz xalqni aldatganimiz yoki ishlatayotgan dorilarimiz foydasi yo'qligini isbotlab bera olsalaring, hali ham aytamiz, kelinglar. Bu katta gapirishda emas. Yoki o'zlaring birorta rezultatga olib chiqib ko'rsatinglar. Agar sizlar rezultatga olib chiqa olganlaringda biz u yoqqa bormas edik. Endi bu hammaga tegishli emas, chunki davolayotgan keldi yonimizga, aka, men davolayapman, sizlar sxemalaring bo'yicha men ishlayapman dedi. Lekin mana shu bu aytayotgan gapimiz negativlarga. Negativ, o'zing bitta avval rezultat qilib qo'y, keyin biz ishimizga munosabat bildir. To'g'ri. Biz o'sha aytganmiz, hech kimga katta gapiramiz, shifo Allohdan, sababini to'g'ri qilsak, Xudo xolasa yaxshi bo'ladi deganmiz. Shu kungacha yaxshi bo'lib keldi. Xudo xolasa bundan keyin ham yaxshi bo'lib ketadi. Chunki biz faqat o'zimiz emasmiz. Aytib o'tganimizdek ustozlar bor. Ustozlar bilan maslahat qilib, keyin qilinadi hamma ish. Antibiotik masalasi bo'yicha o'sha Sefifur. O'sha firma, Keksin firmaniki. Gapi yo'q ama. Xorazmda ham zo'r ishlab berdi. Polni Xorazmda shuni ishlatdik. Narxi masalasi bo'yicha ham boshqa Sefurlardan ko'ra ancha arzon, effekti bo'yicha ham zo'r.
zo'r ishlab berdi. Xorazmda ham juda ko'pchilik sizlarning aytayotgan ukol dorilaringga o'zi 500 ming bo'lib ketadi-yu dedi, lekin bilishmaydi. Biz ham effekt beradigan, ham arzonroq, xalqning foydasini o'ylab arzonroq dori sizlarga ko'rsatdik. Sefor teri ostiga. Xudo xohlasa bugun lichenaning oxirgi kuni. Flonex muskulaga, Dastin muskulaga, Sefifor podkoja, bundan oldin 3 kun Pamflamin bilan Askarminka vena qon tomiridan jo'natilgan. Qolgan kursi bo'yicha hammasi yana to'g'ri qilindi. Bunga yana qo'shimchasiga qilish mumkin. Furatsimid tanadagi shishlarni qaytarishga. O'shalar ham endi sekin-sekin etap-etap qilinadi holatiga qarab.